Az dostlar, hammaga assalomu alaykum. Yangi videomizga xush kelibsizlar. Dostlar, bugungi videomiz mebel narxlar to'g'risida bo'ladi. Buxoro viloyatidan ko'pchilik so'ragandi. Ya'ni bugungi videomiz ham sifatli ham arzon mebel narxlar to'g'risida bo'ladi. Chunki biz bugun sexdan kelib videomizni davom ettiryapmiz. Ya'ni hamma biladigan Buxorodagi Bitonka yo'li yoqasidagi Dehcha qishlog'idan. Bizda mana videomizda ham boshlab oldik. Dehcha qishlog'i, birinchi uy, to'g'rimi? Birinchi uyda. Xo'sh, sex ham mana shu yerda. Hozir Ashur aka bizga to'liq tushuntirib beradilar. Hozirgi kunda qanaqa mebellar ishlab chiqarilyapti. Ashur aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz yaxshimi? Xo'sh, sexda hozir aka nima ishlar bo'lyapti? Qanaqa mebellar ishlab chiqaryapsiz? Bizga hozir kuxni garnitur taqlaymiz zakazga. Bunu 1 metre 2 milyondan taklıyoruz. Bu kuhnu garnitürümüzü. 1 metre 2 milyondan? 1 metre 2 milyondan. Saspakları vakumlu. Oykası bu. Stolu original. Yani tayyor dastafkası ile örnatı verişler ile kaçı böyledi? Dastafkası mı içi bunu? Dastafkası yok. Tuluk 2 milyon gibi tayyor böyledi. Ha, 1 metre 2 milyon. Buxoro şahar geçiden dastafkası? Buxoro şahar geçiden dastafkası kılıp. Bileyatlaki dastafka pulu to'lanadi. Shunda. Mana bu shulka o'rnatamiz. Endi o'zi bu sexda qilingani uchun hali tayyormas, to'g'rimi? Shunda, shunda. Mana bu tortmalari o'zi torti bo'ladigan uni. Ha, yo'qsa o'zi torti bo'ladi. Ha, ichi falga qilingan. Suvga shishmaydi-da. Mana bu yo'q qo'yadigan. Mana bular bir qoshka. Kiyim bildiradigan xoshgan. Bular ham to'liq o'zlarida ishlab chiqariladi, to'g'rimi? Sexda. O'zimizda ishlab chiqariladi. Ya'ni har xil rangdan buyurtma berishlari mumkin. 1.300 ga 2 metr. Bir razmeri 2. Beri patinga qo'yadigan joy bu. Qancha bilan chiqadi bu? Bu 1 million 200. 1 million 200. Dastavka, bor, etib, kirgizib. Ya'ni hozir aytilayotgan 1 million 200 dan arzon bo'ladimi yoki bu oxirgi narximi? Yana kelishtiram. Kelishsa bo'ladi, to'g'ri. Ha, kelishadi. Bu oq rangi. Ya'ni boshqa ranglarga ham buyurtma bersalar bo'ladi. Bo'ladi. Yana qanaqa ranglari bor bunda? Teon svetlari bor. Biz buni materiali akrila, ya'ni qanaqa materiallarda bo'ladi? Laminat o'zi. Laminat. Laminat, rastik laminat. Bu tomonda kuxni garniturlar, to'g'rimi? Bu yerda kuxni garniturlar. Bu metalika sveti mi? Bu inox deyimiz bunu. Inox sveti. Inox svet. Xitoydan keladi bu bize. Biz bir yerga kesip tayyorlaymiz. Taqlaymiz. Yani patlaymiz. Ruçkalara. Ruçkalara. Original. Original. Stolu original. Garantiya beresi mi şu mebellerga? Garantiyası bor bunu. Ön yıl garantiya beramiz. Neçe yıl garantiya? Ön yıl garantiya. Ön yıl garantiya. Tepalar gen, patsiyetkalar bor. Taglar gen, patsiyetka bor bunu. Ha, taglar gen bor. Taglar gen bor. Yok görsete gen böyle de hazır. Haa, uzu yok görsetemiz. Görünüzler. Ha, patsiyetkalar bana tepada gen bor, sorum. Tepada gen bor, pasta gen bor. Yoruldu kılışı. Bana bu patsiyetkalar. Ha, şimdi keçesi anca gen yoruk buladı. Keçesi yoruk buladı. Ha, tepalar gen bor, düşündüğü. Ana bu şkafı. Ha, şu bilan birga. Şu bilan birga. Bunu pulu 5 milyon. 5 komplekt. Milyon. Şu razmeri 3 metr. Uçka neçi bu? Uçka 2.700. Uçka? 2.700. 2.700. Kengisini hem görelik. Bu kara bilan kızıl malina deyimiz bize. Bunun bu ham xuddi shu razmerda. Bu ham xuddi shu razmer. Stalisalari original. Yuzi akril bularni. Bular ham Xitoydan keladi. Laminat emas-a? Laminat emas. Ruchkalari ham original. Ruchkachalar. Bu ham xuddi shunday. Bunga ham pastiga patsvetka bor, tepasiga ham shunday patsvetka bor. Tepalari. 10 yıl garantiya dedi, sorun. 10 yıl garantiya beramiz. Buni ham narxi 5 million so'm. Bu ham narxi 5 million so'm.
Yani kelişladı. Yani kelişse. Evet, kelişse bo'ladi. Yani özleri kelip, yani kuhnularga qarab zakaz berishlari mümkün, doğru? Yani stiralkani joyini alohida tayyorlatib. Shunda, shunda. Primera necha kunda tayyor bo'ladi? 5 kunga, 10 kunga ham taqlab beramiz. 10 kunga. Yani sexda sizlar necha kishi ishlaysizlar? 5 kishi ishlaymiz. Endi mana bu qiziqqani uchun shogird ham olasizlarmi? Olamiz, olamiz, shogird olamiz. Xo'sh. Mana bu rangimiz ham bor ona. Bu rangimiz mokri. Hozirgi kundagi eng zamonaviy rang. Mokri, ha. Bu arqalari farto qilingan bu kuxnamizni ham. Bular narxi 1 xil 5 million, to'g'rimi? Shunda. Hammasi 1 xil narx, ular mana bu qora bilan. Qora bilan maloshi svet. Bu ham akril, kamera uni qilib taqlangan. Yana nima ishlar qilasizlar? Kuxni garnitur, ugalok taqlaymiz biz. D-disk taqlaymiz, spalni garnitur. Kompyuterni stol, pirxoshka. Hamma narsalar taqlaymiz. Bu ham maloshni svet. Idea berganmiz bunga. Ruchkachalarni qora olganmiz, chiroyli chiqadi. Ofisni stol taqlaymiz. Ofisni stol. Bu metallik rang. Valni deymiz buni. Bu material yaxshi, qo'lning izi qolmaydi. Qo'l bilan tekkan payt. Uruchkachalari nikel urilgan. Vakumli, ha? Nasoslari vakumli, eshikchalar o'zi ko'taradi. Telegram gruplarimiz ham bor, to'g'rimi aka? Ha, ha, Telegram gruplarimiz ham bor. 1000 ga yaqin obunachi bor. Mana shu nomerlarni ko'rib turibsizlar. Xo'sh, faqat o'zlaringizni ishlaringiz qo'yib boriladi bu yerda, to'g'rimi? Shunday, xuddi shunday. Mana ular dediski, duh yarusni deymizlar, bolalarimiz uchun. Bitta pastiga, divancha, bitta tepasiga. Aynan mana shu necha pul bilan chiqadi? Bu 4 million taxtalik bu. 4 million mana bu matrasi bilan, to'g'rimi? Matrasi bilan, ha. Xo'sh. Buni ko'rdik ha hozir. Bu kuxni. Bu menimcha kichikroq ha. Kichikroq ha. Nechiga necha bu? Bu 1.5 ga 1.80. Buni metri 2-2.5 milliondan buni taqlaymiz. Bu patalka qaytishi. Ha, ham balandroq, to'g'rimi? Balandroq ha. 2.5 milliondan. 2.5 milliondan taqlaymiz. Endi turish bu qanchaga chiqqan? Mana shu. Bu 9.5 million. 9.5 million. Qanchadan bular? Ular 1.800 million. Ha, 1.800 million. Ha. Bu ham patologgacha yo'q. Yo'q, yo'q, bular patologgacha emas. Xo'sh, spalni garniturlar tushunarli bo'ldi. Har xil rangdan bularni ham o'zlariz ishlaymiz, ha? Mana bu kuxni garniturimiz, bu qimmatroq chiqadi. Bu kuxni garniturimiz, krashni deymiz buni. Bu NDF, goli NDF'ga kraska sepib taqlaymiz buni. Buni metri 4 milliondan taqlaymiz. Buni stoli mramor qilib taqlanganmiz biz stolini. Lamina DSP'dan emas, mramor stoli. Ikki xil rang bilan kamerani qilib taqlangan buni. Materiali ham sifatli, to'g'rimi? Materiali sifatli, albatta. Xo'sh, keyingisi bu televizor qo'yadigan pastavka deymiz buni. Buni ham devolga o'rnatamiz biz. Qancha bilan chiqadi primerdan? Bu 3 million. 3 milyon. Razmeri 2 metr, balandligi 2.5 metr. 2 ga 2.5 metr. Bu devorga turadi, to'g'rimi? Yo'q. Bu devorga turadi, devorga. Hozir bu devorda turgan, ha? Ha, ha. Tushunarli. Ixchamgina, buni har xil rangi bor buni ham. Ha, qanday rang desalar, taqlab beramiz. Spalni turlarini ko'rdik. Miyaxki mebel dedim. Buni miyaxki mebel, bu spalni ham bo'ladi. Bunu puli 3 milyon.
3 milyon, 3,5 milyon. Yani 3 milyon, 3,5 milyon sum atrofida, doğru mu? Şunda. Yani bu videomuzda ise 2022 yıl may ayı oxirlarida, yani iyun ayı boshlarida olyapmiz. Narxlarga e'tibor berasiz. Ya'ni mana shu oydagi narxlar, to'g'rimi? Narxlar o'zgarib turadi. Ha. Ya'ni dollarni oshib tushishiga qarab o'zgarib turadi. Spalni garden turlarini yetarlicha ko'rdik. Mana bu yerda bittalik adna spalni bular. Adna spalnidan. Bular qanchadan? Bular 1,5 million matrasi bilan. 1,5 million matrasi bilan. Xuddi shunday. Yana kelishsa bo'ladi bularni. Yana kelishtirib dostavkasi bor. Xorin ichiga dastavka qilib beramiz. Har xillardan bor-a. Gaz masalaga zakaz qilsalar ham bo'ladi. Xuddi shunday. Kuxnigani turamiz. Kuxniyaga qo'yadigan. Bu ham shupondan nima qilib taqlangan. Krashnivi. Metr qanchadan? Bu metri 3,5 milliondan taqlab beramiz. Metri 3,5 milliondan. Xo'p, kengalardan bu do'konlar uchun adashmi? Ha, oziq-ovqat magazinlariga talab beramiz buni. Do'konlarga. Polka. Polka. Metr qanchadan chiqadi buni? 1 million 200 dan taxlaymiz buni metrini. Metr kvadratini endi to'g'ri o'xshaydi. 1 metrga 2,5 metr. Ha, 1 metrga 2,5 metr. 1 million 200. 1 million 200. Xo'sh, ikkita kravatcha, spanchasi, bitta teremochasi bor, bitta shvaner. Bitta shvaner. Bitta tabletkachasi bor. Mana bu tabletkachasi, ha? Qancha bilan chiqadi bu? Bu 7 million aka. 7 million. Buxoro shahriga dastavka bor. Dastavka bor. Belanchaklarni ko'rsating. Qaysilari? Ha, bular. Belanchalar. Qancha bular? Bular 1 million 800, 1,5 million qilib dastavka qilamiz bularni. 1 million 800. Atrofda. Ne har xil ranglari bor. Har xil rang, har xil dizayn. Endi Telegramdan ko'rsatayotganimizdan asosiy maqsad sizlarga tushunarli bo'lish uchun, ya'ni mana shu ishlari. Endi bular hammasi sotilgan, klientning uyida turibdi, to'g'rimi? Jo'zda uyda turibdi. Ular hammasi taqlanganimiz. Taqlangan, o'zlaringiz sexda tayyorlaganingiz. Mana bu yaxshi mebellar qancha bilan chiqadi? Ular 5,5 million so'm. 5,5 milyon sonra bulan, ha? Hoş, bana bir yana bu çıroyla. Miyak gibi bir yana. Bula kaçıda? Benim 7 milyon atrafı da. 7 milyon atrafı da? Aha. Bir kıyısa gen bula da bu. Bula çi? Bula, kompüterin üstü ol. Ders tayarlaydı gen, bula her şey. Bula 1 milyon, bir tablet kaçası bulan. İkisi tabletkasi bilan 1 million so'm. Xuddi shunday. Xo'sh, buni ham narxini aytib o'taylik. Kuxni garnitura. Ha, kuxni garnitur. Bir juda ham chiroy chiqibdi, tepasi qora, pastda oq. Kameramiz qilib taqlangan. Uni metri ham 2 milliondan taqlab beramiz. Metr 2 milliondan. Xuddi shunday. Xo'sh, spalni garniturlar, adashmasam. Bular spalni garnitur. Qanchadan chiqadi bular? Bular 13 million bular. 13 million, ya'ni mana shu stenkasi. Spalni nimalar bor? Spalni bor, oynasi bor, shvaneri bor. Ha, mana bu. Bu shvaner, shvaner, bunisi spalni, bunisi oynasi. Oynasi, mana shu uchalasi komplekt. 13 million. 13 million. Matraslari ham sifatli, to'g'rimi? Matraslari ham. Super ortoped. Mana. Xo'sh, bu bir xoshka. Bir xoshka. 2,5 million so'm. Bu 2,5 million so'm, ha? Krashnik materialdan taqlangan. Mana ko'rishingiz mumkin. Agar rasmlar sifatli ko'rinmayotgan bo'lsa, agar Telegram gruppalarini mana shu kommentariyada yoki opisaniyada qoldiramiz. Mana shu linkni ustiga bosib Telegram gruppalariga obuna bo'lishlaringiz mumkin. Xo'sh, kengalardan ko'rsatamiz. Bu ham bir boshqa. Bir xoshka. Dizayni boshqacha. Xuddi shunday. Bular narxi qanchadan? Bu 3 million. 3 million. Kelishtirib nima qilamiz? Joylarga yana razmer olib taqlab beramiz. Xo'sh, kuxni garniturlar ko'rdik.
Bu mana bu ham bir chiroyli spalni ko'rib turing. Xo'p, hozir bittasidan ko'ramiz. Mana shu. Narx qancha bilan chiqadi aka buni? Bu 12 million. Biz olgan turimizda narxi 12 million. O'sha kompyuterni stolmi? Kompyuterni stol. Qancha bilan chiqadi bu? 700 ming so'm tepasi bilan kitob qo'yadigan. Ha, tepadagi ham shu ikkita javoni bilan. Aha. 700 ming so'm. 700 ming so'm. Ha, buni yana taqlasa bo'ladimi? Klaviatura qo'yadigan qilib. Shunda, shunda. Ya'ni alohida ishlov bersa bo'ladi. Xo'p, yana qaysilarini ko'rsak bo'ladi? Mana bu kuxni, kuxnugalog. Kuxnugalog. Bu 2.5 million so'm kuxnugalogimiz. İkkita tabletkasi bilan 80 ga 1.40 razmeri. 180 ga 1.40. Bitta stoli bor, ikkita tabletkasi. Mhm. O'tiradigan joyiga sandiqchasi bor, ochib narsa qo'ysak bo'ladi. Qancha narxi? 2.5 million so'm. 2.5 million so'm. Yana kelsa bo'ladi. Shunday. Faqat naqdga va naqd plastik ham. Plastik ham. Ya'ni sizlarga kreditga berilmaydi. Yo'q. Faqat naqdga. Faqat naqdga. Xo'sh. Bu adashmasam bittalik, ha? Mana ko'rishingiz mumkin. Detski. Detski ham, bu detski. Kravat, detski shifonerchalar bilan. Bolalarimiz uchun. Qancha ekan bu? Komplekt 5 million komplekti. Komplekt 5 million so'm. Mana shu matraslari bilan. Matraslar bilan. Xo'sh, kompyuterni stol, aytganlar mana klaviatura nimalari ham o'rnatilgan, ha? Pastiga protsessor joyi ham bor. Ha, mana bu, mana bu yerda. Xo'sh, qancha bu? Bu 1 million. 1 million so'm. Razmeri 1.5 metr. 1 ga 1.5 metr, ha? Xo'sh, mana bu detski stol stulchalashi. Ular bog'chaga taqlaganmizlar. Bog'cha uchun, ha? Bog'cha uchun bolalar uchun. Bu komplekti 500 dan taqlab beramiz buni. Komplekti. To'rtta stulchasi, bitta stoli. Xo'p, bu nima edi? Bu ham detski bo'lsa kerak. Detski. Ha, mana stulchasi bor. Shifonerchasi tepada. Tepada yana bir yotadigan joy, ha? Joyi bor. Ha, ya'ni bu 2 kishilik. 2 kishilik kiradi. Ha, mana ko'rib turganlaringizdek. Yomon boshqasiga chiqib ketdim. Mana. Mana shundayda, to'g'rimi? Shunday. Ya'ni bu zinasi, ya'ni javon qilsa ham bo'ladi. Tepaga chiqsa, chiqadigan joyi bu yana narsa qo'ysak bo'ladi. Ha. Tushunarli. 2 kishilik. Bu qancha? Bu 5 million. 5 million. Xo'sh, bu kompyuterni stol bu. Bu ham bir tepasi rangi ham chiroyli, tepalari ideal ishlangan ekan haqiqatdan. Qancha bu? 1 million bu. Yana kelishtiramiz buni. 1 million, ha? Buni ko'rdik. Bularchi? Bular kuxnaga o'tirib, choy ichadigan. Bitta stol, to'rtta tabletkasi bilan. Qanchaga chiqadi bular? Bular 700 ming so'm. 700 ming so'm. Ya'ni do'stlar, mana ko'rib turganlaringizdek, guruhlarga obuna bo'lsalaringiz, xohlagan o'zlaringizni didlaringizga qarab mebellarni so'rashlaringiz mumkin yoki ishlov narxlarini ham so'rashlaringiz mumkin mana shu yerda, to'g'rimi? Xuddi shunday. Qanaqa fikrlari bor, qanaqa takliflari bor? Mana shu yerda guruhda yozishlaringiz mumkin. Sarkam 8 mingga yaqin obunachi bor. Xo'p, mana bularchi. Bu gastin ugalov, spalni ham biladi. 8 million so'm, 8 million so'm puli. 8 million so'm. Xo'sh, uni har xil turlardan bor, mana ko'rib turganlaringizdek. Kechasi spalni biladi, kunduzi divan biladi. Uzun katta divan, ha? Shunday. Mana shu, mana shunda. Kunduzi ugalov biladi, kechasi divan bilishi ham mumkin. Yana bir ikkita spalni garnituraga ko'rsak.
Xo'sh, bular bittaligir, ha? Bular bittalik. Bular apshka qilingan, bo'sh tomoni 4 tomonli material bilan, bular. Bakovlari ham material qilingan. Qanchadan bular? Bular 2 million so'm. 2 million so'm. Mana bu ham bir chiroyli ishlangan ekan, ha? Qulgan turna. Tapatalka qilingan. Bu ham juda ham uzun, 3 metrgacha. Buni metri qanchadan bo'ladi? Buni metri 3 milliondan qilib taqib beramiz. Metri 3 milliondan. Mushmara buchi, detski jarchalar, shkafchalar, ha? Bolalar uchun. Qancha bilan tayyor bo'ladi? Bular donasi 500 dan taqlab beramiz. Ha, shu donasi, ha? Mana bu ofis stolimiz. Ofis stol taqlab beramiz. Ofis stol, kinijni shkaflari bilan 5 million so'm. 5 million so'm mana shu shkafi, mana bu stollar bilan, ha? Stollar bilan. Taburetka, buni stollar alohida sotib olinadi, to'g'rimi? Kreslosi. Kreslosi alohida, to'g'ri. Endi bu ofis variant bo'lgani uchun. Mana shu yerda spalni garniturlar, qurish, mana bitta chiroyli. O'zi, mana spalni garniturni brand chiroyli rangidan. Arzonroq. Arzonroq variant, ha? 8 million. 8 milliondan ham arzonrog'i bor mana shu spalni garniturlarni. Endi arzonrog'i bor, faqat bozorlikda. Bozorlik. Ha. Matrasi arzonroq bor. Zapchaslari arzonroq bo'lsa, bo'ladi arzon. Arzon chiqaradi. 8 milliondan arzonroq chiqsa bo'ladi. Shunda shu. Mana sharoitlardan kelib chiqqan holda zakaz bersalar bo'ladi. Xuddi shunday. Bu 8 million dedi, ha? To'g'rimi? 8 million. 8 millionligi. Manimcha shular yana qo'shimcha o'zlaringizga murojaat qilsangiz agar mana shu nomerlarga ko'rib turibsizlar do'stlar. 99 nomer bilan 072 16 16 yoki 400 16 16 nomerlarga murojaat qilishlaringiz mumkin yoki Telegramda tezroq ulanish uchun mana bu mebel azim 16 16 deb qidirsalaringiz juda ham oson, ya'ni hozir tushuntiradigan bo'lsak, mebel mana bu Telegramga kirganimizda mana bu tepada qidirish tugmasini bosib mebel azim, to'g'rimi? Shunday. Mebel azim 16 16 deb qidirsak, mana akamizning profillari kelib chiqadi. Mana shu yerdan o'zlariga bemalol yozib yoki qanaqadir mebel sizlarga yoqgan bo'lsa agar narxlarini bilishingiz mumkin.